Salom do'stlar, men sizlar bilan Botir. Hozirda biz anavi do'stlarni oldiga borishga, ular juda ham kulgili. Nima qilyapsan be? Vale berdi, nima qilyapsan? Isming nima? Steve, salom. Ey, Shahzod, qayoqdasan? Ey, chiq. Ay ay ay. Chiq eski binodan. Eshikni yop. Yana olib ketdi. Ketding maktabga. Daftar kitob sendami? Ha, hammasi menda. Давай ketdik. Stilet, ehtiyot bo'l undan. Uy, o'ldi. Yani. Men o'tib ketyapman. Meni esa qornim ochib ketdi, maktabga ketdik. Menda ovqat bor. Ovqat tasha menga. Hop, maktabga beraman. Maktabga qaytdik, deysan. E, maktabda do'kon bor, shuni olamiz. Pakana. E, jijini pakana deyishyapsanmi? Uyatsizman men, gaping bor. Ye. Maktab kim mashinasi bor? Hech kim. Olyapman bilmasin bolalar. Yeb tashlab. Maktabda ochyapman. Ana ochdim, marhamat. Bizning xonamiz ikkinchi qavat. Xonasi. U ikkinchi qavat. Chish, va nima qilishyapsan? To'xtash, men ketyapman Endi Shahzod. yoniga bor, men yoniga bor. Shahzod qanisan? Va ano qani, va nima qilyapsan? Ay, ishlasin. Qo'yarmi? Ketdi-yu. Yo'q, ketdi. Chish. Eshikni ochchi. Avtobusda tug'ilganmisan, eshikni op. Hop. Men do'kondan narsa olib kelay, bo'ptimi? Voy yerimiz. Xonalarni nima qilib qo'yding? Va ustoz deb yozilgan xonaga chiqish. Bo'ptimi? Ha, chiqdik. Qalaysan? Qalaysan, yaxshimisan? Ha, a'lomi? Ha, zo'r. O'tir joyingga. E, bo'pti, o'tirdim. Men ham o'tirib olay hozir. Jigar. Stol qo'ymasdan, uyalib yur. Stoling. Ahmoq. Stol qo'ymabdi. Yana sinf rahbarimizmish. O'tir. Sinf rahbari. Ey, qaysi xonadasanlar? Ustoz hojatxonaga chiqish kerak, hojatxonaga. Pastdamisanlar? Past xonada. Ustoz hojatxonaga chiqib Salom. keladi. Bu odam Ustoz, men ham chiqib kelaman birga. Men men chiqmayman, bosh. Mayli, chiqib kelaver. Yaxshi, chiqib kelish. Bo'l. Salom ustoz. Salom bota. Yaxshimisiz? Siz ustoz. Bugun qanaqa dars? Ona tili, ona tilingni ol. Ona tilim ana unda edi. Olib kelay. Mana mana keldim, keldim. Ona tilini ber, qanisan? Ana u yer. Tasha ona tilini. Hozir qanisan? Ma. Tasha, mayoqdami? Mana madomiga ham kitobni tashladim. Mengachi? Tashlayapti mana ona tili. Stiviga tashladim mana. Qani yuz, yoz. Bugun biz kelishiklarni o'tamiz. Jonga tepam. Qishloqlar. Biz birga o'tamiz. E, Ye jonim. Ustozga unadi. Bu Xullas, boshlandi. Tanaffus, ustoz. Senlar kechganingdan tanaffus bo'ladi emaslar, chiqib ket xonadan. Ketdi vey, Steve ketdi. Ustoz baqiryapsan deb. Man qichiq, jangbash. E, nima qilyapsan? Ketdi ovqatlangani. Bo'pti, meni tegma. Ketdi ovqatlangani. Anu qani? To'nka va qo'pollar. Shahzod qaytdi, qani? Shaqqa qayerdasan? E, Shohmurod. O'ldirib qo'ydi yana Shohmurodni. Salom, qayoqqa ketavding? Steve? Men ham zo'rgina klubda men muvaffaqiyatligiga Yaxshi, narsalar anavi sandiqda. Ha. Mana. Ha? Mana. Ochdimi, och sandiq. Ha. Ol, ol. Ha. Meni bechora kitobim. Ha, hech nima qilmaydi, ustoz tutmaydi. Do'konga. Hey, nima qilyapsan? Mayoqqa chiq, emas. Ha, yo'q. Eshik yopib boshimga chiqib ket. Bo'ldi, Steve. Steve deyman. Shaxs. Shahzod. Ey, ovqat olamizmi? Qani narsa olasizmi? Narsa ol. Menda narsa bor, Steve. Ustoz qani? Ustozxonada. Bo'l, ketdik, tanaffus tugadi. Ketdik, tanaffus tugadi, yush. E, bola. Kechpaytga aka chiqaylik. Yaxshi, kech payt. Hozir kech payt emas lekin. E, bo'pti bola, beshga kiraylik-chi. Maktabga ham kiramiz, bo'pti, maktabga. Ey, ustoz. E, Ustoz indamay 1 soat kech qoldik deymiz. Yo'q, aldovlar yo'q, eshikni yop, sovuq tushadi. Maktab bo'lsa ham axir. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, ustoz? Va alaykum assalom. Xo'p, men o'tirib joyimga. Men ham o'tiribman. Men bilan kim o'tiradi? To'polon qilma, emaslar. Yaxshi, yozyapmiz ustoz, mana. Chiq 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 yozyapmiz. Ustoz olmaysizmi? Yo'q, Ali emas, nima qilyapsan meni? Jiyan olmaysiz sizga. Ustoz Emas. Ustoz ko'rmayapti, pashsha o'ldiryapmiz. Bu yerda pashsha yo'q, maktab bo'lsa axir. Ahmoq ustoz. Ustozni o'sha qanday jur'at etding emas? Tanaffus bo'ldi. Din, tanaffus. Tanaffus. Uyga qanaqa? Uyga qanaqa tanaffus ketdik? O'tirma. Uyga ketdik. Bola ikkinchi qatga chiqaylik. Kech tushadi Endi sapa. ikkinchi anaqani nima deymiz? Ikkinchi qatga. Ikkinchi videoda 30 Hozir ketdik uyga. Bola ikkinchi qatga. Maktabdan chiq. Qayerdasizlar? Biz tashqaridamiz. Chiq. Bola ikkinchi qatga chiqaylik. Bo'pti, tez kun tushib olsinmi yo'q deydi. Yo'q, hozir ertaga chiqaylik. Maktab Ketdik. Bo'pti. Hozir kitoblar hamma xonasigacha kitoblar va boshqa narsalarni qo'ysin. Mana bu qishloqni uyimi? qo'ydim. Qaysi? Ha. Ahmoqlar. Qayerga chiqyapsan ve? Temirchini uyiga mumkin emas. Ko'ting yerib ketsa. Bitta ikkita o'g'lidan narsalar bor edi. O'g'illama bu yerdan narsa o'g'ri. Do'lemlar quvlayapti, ehtiyot bo'ling. Nima? Bola ayam Shahzodda. qayronmi yordam berish. Shahzod. Bola yordam berish ayam qayronmi? Tepaga chiqaman deb turib. Men maktabda narsalarni qo'yishim kerak. Bola Keyin esa yordam o'sha ber. ikkinchi qavatga chiqa olamiz. Buyoqqa. Bu meni xonam emas. Bola yordam berish ayam qayronmi? Uyga bora olmayman. Hozir mana narsalarni qo'yib qo'yay va bu Ikkinchilar yordam. Men borolmayman. Men ketyapman. Nima ketyapsan? Yaxshi. Qayerdasan? Jo'ni. Qayerdasan? Ha, mana zo'ratan ikki maytga. Qanisiz Ketdi yur. Ketdi. Ah, oyog'im og'riyapti, yordam berish. Ha. Ketdik. Suvga tushib cho'milib chiqmoqchimisan? Chet qo'yim ham tushdi. Sen Shahzod aytgan narsani qilamiz. Maktabga kirib kiramiz keyinroq. Ikkinchi qavatga kirgandan keyin. Birinchi qavatda ya'ni. Qani? Hozir emas. Kiraylik bola. Men kiryapman, qiziq ekan. Voy! Va bu yerda nima qilingan? Qon. O'zim tashlablar. Bu yerda kimni qotillik qilgan? Bolam, ay kitob topdim, kitob. Qanday kitob? Butga kirgan la'natlanadi. Nima kitobga ochib qo'ygan? Joyiga qo'yib qo'yib, qoch, qoch. Qayerga qochamiz? Maktabga albatta. Uyimga qochaman men. Men maktabga. Uyga hamma tepaga. Maktabga borma, maktab la'natlangan. Nima bo'ladi? La'natlangan. Meni kim urdi? Bola. Hamma meni uyimga chiqsin. Ha, uxlash vaqti keldi. Hamma uxlasin. Men endi kiryapman anaqa. Uyingga kir va nima ko'chada sang'ib yurmasdan. Bola o'rmonga Va boraylik. tushib ketdimi? Ha? Bola bugun o'rmonga boraylik. Meni uyimga kir, meni uyimga kirish. Hozir emas, ham ertaman turamiz. Kechpat bo'laydi, kechpat olov yaqin qiziq bo'ladi. Yaxshi. Tezda Shahzodning uyiga. Endi tepa qavatmidi? Ha. Shaqqa Eng tepa qavatdan bitta pasi. Shaqqa Mana. Severni xonasiga ketib. Va qishloq hamma qilyapti bu yerda. Urma, O'qimayapsanmi sen? Ya emas, nima qilyapsan? Shunaqa ham bo'lasan. Hamma narsadan bittadan ol. Kamon o'qidan. Men yo'qman. Bo'lyapman. Men senlar topolmayapman. Mana bu yoqdamiz biz. Mana shu yerdan shu qavatda. Ha. Mana shu yerdan hammasi. Men san Qishloqqa nima qilyapti? ha tegma bunga. Xotin. Axir nega sen xotin? Ha, o'dri unda. Choychadan nima olyapman? Hamma narsadan bittadan. Qari labakini boshimga qo'yib. Bo'ldim. Madomiy hamma narsadan bittadan ol. Faqat anaqaga qoldi, kim edi? Nima? Stevega qoldi. Stevega qoldi. O'qi ashayda cho'myapsanmi? Bitta o'rmonda bitta. Qayoqqa boramiz? O'rmongami? Ha, yo'q, bitta qishloq bor, ashitga boraylik. Sen u bilanmisan? Ha, men u bilaman. Nima deyapsan? U nima deyapti senga? O'ldirdi. Nima qilding uni? Ha, o'ldirdi. Bitta eshikni och. To'xtanglar, men ham sovuqlar. Qoch, eshikni och olay. Mana turibdi. Turibdi-yu ishton. Bosh kiyim ham ol, sovqatib qolasan. Ey bola. Voy, chetgum ham tushdi. Olov yoqamiz, ey olov yoqamiz, olov. To'xtanglar, ahmoqlar. Ketdik. Jasadingiz chiqish. Eshigi meni zamonaviy eshik. Ha, rostda. Men pastdaman. Men to'xtash, men qamalib qoldim. Ay, chiq, mana dastaringizni chiq, dastaringizni chiq. E, pastga tushish, hamma pastga. Saqqa qanisan? O, tun ham tushdi, buyoqqa chiqish. Ey bola, o't yoqamiz. Qayerga o't yoqasan? Bitta fakir bor, mana mayda. U fakir bor, mana qo'ydi. E, o'rmonga boramiz deyapmiz-ku, haqi biz. E, o'rmonga ketdik. Bu yoq deydi qishloq. Ha, ko'p la'natlangan qishloqqa creeper. Creeper Hojikzat bu. Portladimi? Qani, ha. Portladimi? Yo'q. O'ldiryapman navbatkiga. Bo'ldi, ketdik. Ana u qishloqqa. Madomi qanisan? Bu qishloqda nimadir ko'ryapman va ular. Eshitdimi? Ve spawner bu ikkita bu. Ey, zombi apokalipsi To'xtatdi, bo'ldi, to'xtat videoni, keyingi qismga ketamiz. Endi. Ikkinchi anaqa ikkinchi qismiga o'tog'im. Ha, salom, siz bilan xayr. Tez orada uchrashamiz. Ikkinchi video tushishi uchun 20 ta like yig'ing. Yo'q, 30 ta like yig'sangiz yetadi. Keyingi video uchun 30 ta like va 4-qism chiqadi. Ko'rishguncha.